Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Avvallari shunday edi. Agar deraza oldida sariq gul turgan bo'lsa, bu uyda kasal odam borligi, uy oldida va ko'chada shovqin-suron qilish mumkin emasligini anglatardi. Deraza oldida qizil gul turgan bo'lsa, shu xonadonda voyaga yetgan qiz bor. Uy oldidan o'tayotganda e'tiborli bo'lish haqoratli so'zlarni tilga ko'chirish mumkin emasligini anglatardi. Qizga sovchi bo'lib kelgan yigitning namozxon yoki benamozligini anglash uchun shimining tizzasiga qarashgan. Mehmonga bir idishda qahva, bir idishda suv keltirishgan. Agar mehmon to'q bo'lsa, oldin qahvani, och bo'lsa suvni qo'liga olgan. Uy egalari shunga qarab dasturxon yozishgan. Uyga kirish eshigi oldida ikkita to'qmoq bo'lardi. Biri yo'g'on, ikkinchisi ingichka. Agar uyga ayol kelgan bo'lsa, ingichka to'qmoq. Erkak kelgan bo'lsa, yo'g'on to'qmoq bilan eshikni taqillatgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallam yoshi hisoblanmish, 63 yoshdan oshgan odamlardan nechaga kirganini so'rassa, hamisha haddan oshdi, deya javob qilgan. Fitr sadaqa zakot Ramazondan oldin Shabon oyida berilardi. Bu Ramazonga faqir kishilar qorni to'q holda kirsin degani edi. Unashtirilgan qallig'i bilan uchrashuvga borgan yigit bo'lg'usi juftiga ko'zgu sovg'a qilardi. Bu senga beriladigan sovg'aning o'zingdan-da go'zalrog'i yo'q degan ma'noni anglatardi.